Qoraqalpog'iston Respublikasida bugungi kunda ma'lumotlarga ko'ra 66.1 gektar yer maydonida 167 ta yerdan noqonuniy foydalanish holati fosh etilgan. Shuningdek, tutzor uchun mo'ljallangan yer maydoniga pillaxona qurish maqsadida yerdan noqonuniy foydalangan fuqarolar aniqlangan. Shu va boshqalar haqida batafsil ma'lumotlar muxbirimiz Tamara Jumaniyozova tayyorlagan lavhada. Qoraqalpog'iston Respublikasi kadastr agentligi Beruniy tuman bo'limi inspektorlari tomonidan Beruniy tumani Do'stlik ovul fuqarolar yig'ini hududida fuqaro tomonidan tutzor uchun mo'ljallangan yer maydoniga pillaxona qurish maqsadida noqonuniy 8 sotix yer maydonini egallab damba ko'targani aniqlandi. Aniqlangan qonun buzilish holati joyida bartaraf etilib, yer uchastkasi avvalgi holatiga keltirildi. Beruniy tumani ozod ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 1613 konturda noqonuniy qurilmalar qurilayotgani aniqlanib, kadastr agentligini Beruniy tumani mutaxassislari tomonidan fuqaroga ogohlantirish berilib, hozirgi kunda noqonuniy qurilmalar bartaraf qilish ishlari olib borilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tgan 2020-yilda 734.4 tonna pilla yetishtirilgan. Gap shundaki, ayni paytda hududda 2492.1 gektar maydondagi tutzorlar hamda 2396.2 tup tut qatorlari mavjud bo'lib, bir quti ipak qurti parvarishi uchun 1200 kg tut bargi kerak bo'ladi. Chindan ham pillachilikning rivoji aynan uning ozuqa bazasiga bog'liq. Qoraqalpog'iston Respublikasida bugungi kun holatiga ko'ra 6.1 gektar yer maydonida 167 ta yerdan noqonuniy foydalanish holati aniqlangan.